Vau, qizlarmi? O, qizlar, yangi she'r yozdim, o'qib beraymi? Ey go'zal, sevdim seni, sevmasang meni, yer yutsin seni. Qalay, yoqdimi? Kirakash Ekspress xizmatingizda. Elmurod. Buni qarang. Jo'rov akam birpas yetib ketdilar. Men shoir emasman, ammo naqlay. Muhabbat qo'limga tutqazdi qalam. Chop tush padarlari. Bundan ko'ra taksida kelsam, davlo yetib olardim. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Ha, gilamgami? Qaysi biriga? Iskandar Madon, ha, Vyetnamgami? Vyetnammi kvadrat 200. Ha, ko'zanasiga olar ekanmi? Unda bir sent tushaman. Arsen Lyupen oddiy kitob emas. Bu mening merosim, mening ilhomim. Shunday so'zlar borki, boshdan judo qiladi. Modomiki urushni to'xtatadigan so'z aytmaysan, u holda eng to'g'ri so'zni qilichlarimiz aytadi. Men hovuchida qon ila tug'ilgan O'g'izning asli, Saljuk nasli, Chag'ribey o'g'li Muhammad Alparslanman. Agar tuxum ichidan bir quvvat bilan sindirilsa, hayot boshlanadi. Agarki tuxum tashqaridan sindirilsa, hayot tugaydi.